payg'ambarimiz aytganlar agar bu dunyo ichidagi hamma zebi ziynatlari bilan olloh taoloning nazdida chivinni qonotichalik qadri bo'lganida bu dunyodan bu, bu kofirga bitta kofirga bir xo'plam suvni ham bermagan bo'lar siz bilan biz intilib o'lib qolayotgan kelsa quvonib topolmasak siqilayotgan mana shu dunyoni matohi shu dunyoda zebi ziynati allohni nazdida chivinni qonotichalik qadri bo'lganida kofirlarga bir xo'plam suv ichirganchalig ham bermas edi chunki bu narsalarni maqsad qilib yugurishlik to'g'ri emas edi musulmonga rizqinga yozgan banda v onasini qorniga joylashib bir yuz yigirma birinchi kunga to'lgan kuni olloh taolo uni rizqini yozib qo'ygan siz uni g'am qilsangiz ham bo'sh keladi g'am qilmasagiz ham bo'sh keladi siznafaqat mehnat qilib qo'yish sababini qilib qo'yishlik lekin shu narsani maqsad qilib boshimizga kiyib olganmiz